Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Sizlar uchun Oqbuloqqa kelganmiz. Chiroyli joy chiqib qoldi sizlarga. Срочно sotiladi. 65 sotix jami joyi, 12 sotix дамский uzumzori bor. Mana uzumzorni ko'ryapsiz. 12 sotix, 12 sotix uzumzorni orqasida 10 ta molga hozir borib ko'rsatib qo'yamiz. Joy beton quyilib qo'ygan. Atrofini o'rasangiz, joyingiz tayyor. Mana bu uyi oldi ayvoni bilan suv, svetdan muammosi yo'q. Uy ichi juda chiroyli. O'rnashlar, mana yashash uchun mehmonxona juda chiroyli qo'yilgan. Xuddi shu joyda 65 sotixlik joyda 4 xona uy oldi ayvoni bilan 12 sotix uzumzori bor. Juda chiroyli tushgan. Hozir tashqarida o'rik bog', nima qulaylik qilsangiz kerakli joy bor. 65 sotix bo'lsa 50 sotix joyi bor tashqarida. Mana 65 sotixiga mashdan tegishli. Uzum bog', nima zarur bo'lsa, olma, kerakli mevalarni ekib gilos qilib qilsa bo'ladi. Mana uzumzor damski 12 sotix ekkan joyimiz. Orqa tomoni o'sha molga joy qilingan. Mana joy, ayvon, suvi salqin joy. Bu old tomon uzumzor. Puliga kelsak, o'ta arzon, o'ta zaril sotishlari kerak, срочный. Sizlar uchun, faqat sizlar uchun arzon kanaldan topilyapti. Telefon nomerlarini pastda qoldirib qo'yamiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Narx